Assalomu alaykum, aziz obunachilar va hurmatli Pavlonia ishqibozlari. Mana bugun e'tiboringizga yangi направление haqida, yangi bir g'oya haqida sizlarga ma'lumot berib o'tamiz. Hozir ko'rib turgan ko'chatlar bu шиповник ko'chati. Hosilini ko'rib turibsiz, juda ham yaxshi rezultatlarga ega bo'lib turgan, ya'niki dunyoga mashhur Velikan navli шиповник ko'chati, ya'niki mana shu шиповник Velikan nomli шиповник, ya'niki namatak. Mana shu ko'chatlarimizdan, ya'niki video boshlanishida ko'rdingiz, ya'niki ana shu ko'chatlar hozirda sotuvda bor. Ya'niki kimda kim shu ko'chatlarga qiziqadigan bo'lsa, ya'niki shu ko'chatlardan kelasi yil ekadigan bo'lsa, marhamat, telefon nomerlarimiz bor. Mana shu aynan mana shu ko'rib turgan suratdagi ko'chatlaringiz sotuvda bor. Marhamat, telefon qiling. Kimda kim kanalimizda yangi bo'lsa, yangi ma'lumotlarni o'tkazib yubormaslik uchun подписаться va layk qilishni, layk bosishni va подписаться qilishni yoddan chiqarmang.